Ketdi. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Biza hozirgi obyektimizga Buldoz firmasidan российский eshik qo'yib berishdi. Sensorli отпечатка bilan keyinchalik mijozimiz o'zini kodlarini qo'ydirib ochtirsa bo'ladi. O'ziga yarasha qulayliklari, современный. Ichkaridan ham ochiladi. Bu yerda звонок ham bor ekan. Keyin yana qulflanadi. Закрыто. Bu yoqda kodini terib beradi. Keyinchalik mijozimiz admin bo'lishadi. Keyin unga yana bitta ikkita odam qo'shsa bo'ladi. Juda ham qulay, преимущество lari menga juda yoqdi. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Rahmat. Juda zo'r eshik ekan.